Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kimga mana shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, cheklanmagan miqdorda qilib berilaveradi. Mana shu ekrandan nomerlar har doim aloqada. Bu pechkamizga keladigan bo'lsak, 25 ga 25 bo'ladi. Ichlari chugunli variantda bo'ladi. Ichlariga chugun qo'yilgan, yaxshisidan bo'ladi. Hop, 25 ga 25 listiga keladigan bo'lsak, 208 bo'ladi. Tepa pasti ikkilik bo'ladi. Mana bular ham shunaqa. Bularimiz yoniga зашита qo'yilgan, gul qo'yilgan, tepasida Versace qo'yilgan. Bularning narxiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi 900 ming so'm, доставка ichida, O'zbekiston bo'ylab yetkazdirib bera olamiz. Bularimiz 1 million so'm, доставка ichida, O'zbekiston bo'ylab yetkazdirib bera olamiz. Hop, buni unaqa kichkina pechkalarimiz ham bor. Bu o'tgan yil bir marta, bitta sezon ishlagan pechkamiz. Teparaga listlari qalinligidan bo'ladi, to'rtligi list bo'ladi. Buni O'zbekiston bo'ylab 550 ming so'm qilib beraveramiz. Komplektlarida bitta nimasi bo'ladi, kurakchasi, bitta kuldoni bo'ladi. Komplekt ichida bo'ladi hammasi. Kimga qanaqa pechka kerak bo'lsa, tayyorlab berilaveradi. Hop, bu tarafda mana заготовка larimiz bor mana. Listiga keladigan bo'lsak, ikkilik bo'ladi listi. O't yonadigan joyiniki 208 bo'ladi list qalinligi. Cheklanmagan miqdorda tayyorlab berilaveradi. Mana chugunlari ham mana shunaqa holatda bo'ladi. Mana chugunlarni ham qalinligini ko'rib olinaveradi. Qalinidan bo'ladi, yupqasidan bo'lib qolmaydi. Mana заготовка larimiz. Bularimiz mana shunaqa qo'l ostana kontachkada yig'iladi. Mana shunaqa holatda sekin yig'ib borilaveradi. Etap. Keyin bu tarafidan mana краска chachilib turgan jarayonlari mana. Mana shunaqa holatda chachiladi. Bu tarafida без краска lari bor. Mana shunaqa holatda ham qilib berilaveradi. Kimgadir краска li kerak bo'lsa, краска langan, kimgadir краска siz kerak bo'lsa, краска siz ham qilib berilaveradi. Mana bu tarafda o'sha краска bor. Sekin tayyorlanyapti mana. Xohlasa Versace qo'yilmagan oddiysi bor. 850 ming so'm. Hop. Bunisi bor 900 ming so'm. Versacesini o'zi bor. Bunisi bor, qorinida ham guli bor. 1 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Cheklanmagan miqdorda qilib berilaveradi. Hammaga rahmat.